Assalomu alaykum aziz YouTube kanalimiz obunachilari. Sizlarni ushbu kanalimizda ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Men ismim Murod Ramazonov, 7 yillik tajribaga ega marketolog va tadbirkor. Hozirgacha juda ham ko'plab loyihalarda ishladim. O'zimni soham bo'yicha ko'plab insonlarning hayotida katta natijalarga olib chiqishda yordam berdim. Endi navbat sizniki. Biz oldimizga juda ham ko'plab insonlar kelishadi, ya'ni muammolari bilan. Hech qaysi odam muammosiz kelmaydi, chunki muammosi bo'lmagan insonga birovi xizmati yoki maslahati kerak bo'lmaydi. Agar sizda ham muammolar bo'ladigan bo'lsa, demak u muammolarni biz analiz qilib olishimiz shart. Ya'ni biz qanday muammolarimiz bor. Bugungi kunda mana oldimga ko'plab insonlarimiz qarzim bor, kreditim bor yoki o'sha pul topa olmayapman. Hozir mana sotuvlarimda kamchiliklar bor, daromadim kam degan muammolar bilan kelishadi. Keling, daromadingizni kamligiga nima sabab deb o'ylaysiz? Aslida daromadimizni kamligiga bizni o'zimizni ilmimiz yoki o'sha analiz qilmayotganligimiz sabab bo'lishi mumkin. Aslida bozorda tushib ketish yoki bozor ko'tarilishi, odamlarda pul bo'lmasligi bu bizni o'zimizni muammoyimiz. Aynan biz muammoga yechim berish uchun analiz qilishimiz kerak. Agar siz o'zingizni bir sohangiz bo'ladigan bo'lsa, siz psixologsiz yoki o'zingiz onlayn kurslaringizni sotmoqchi bo'lsangiz yoki onlaynda kiyim-kechak sotmoqchi bo'lsangiz, bugungi kunda har bitta sohani o'zining mutaxassislari bor. Lekin bu mutaxassislardan ham siz zo'r bo'lishingiz uchun sizni tajribangiz va bilimingiz bo'lishi kerak. Agar bilim bo'lmagan inson xohlagan bir ishni qilishi mumkin, umuman o'xshamaydi. Shu uchun agar siz biznes boshlamoqchi bo'lsangiz, biznesingizni rivojlantirmoqchimisiz, o'sha sohani yaxshilab o'rganishingiz shart. Misol uchun, psixologlar bizga ko'proq murojaat qilishadi. Ya'ni sotuvlarim kam, ijtimoiy tarmoqlarda chiqyapman, videolar qo'yapman yoki kontentlar olyapman, Telegramda odam kelmayapti. Ya'ni ijtimoiy tarmoqlarimda odam kam. Ya'ni odamlar bizga yozmayapti, murojaatlar bo'lmayapti, sotuvlar bo'lmayapti. Sotuv bo'lmasligining sababi siz ijtimoiy tarmoqlaringizni to'g'ri yuritishingiz uchun ilm olishingiz shart. Bu degani nima degani? Birinchi o'rinda siz tanilishingiz kerak. Odamlar sizni tanish kerak. Sizni psixolog sifatida, bir mutaxassis sifatida tanish kerak. Ikkinchisi, bu odamlar sizga ishonishi. Agar sizga odamlar ishonmasa, sizni mahsulotingizni sotib olmaydi. Shu uchun biz odamlarga birinchi o'rinda tanilishimiz kerak ekan, ikkinchi o'rinda odamlarning ishonchiga kirishimiz uchun ularga foydali maslahatlar, foydali bilimlarimizni ulashishimiz kerak ekan. Keyin esa ular bizni, ya'ni uchinchisi bu sotuv. Ya'ni odamlar esa bizni mahsulotimizni uchinchisida sotib oladi. Agar sizni mahsulotingiz sotilmayaptimi, demak siz odamlarga o'zingizni tanitishingiz kerak va odamlar sizga ishonishi uchun siz ularga foydali maslahatlarni berishingiz shart. Demak, odamlar sotib oldi, bo'ldi, endi men sotuvim zo'r bo'lib ketadi deyish ham xato. Sababi ko'p insonlar mana shu joyda xatolarga yo'l qo'yadi. Agar siz sotib olgan mijoz bilan qaytib aloqa qilmasangiz va ularga g'amxo'rlik qilmaysizmi, ular sizni mahsulotingizni, ya'ni tavsiya qilishmaydi. Shu uchun to'rtinchisi bu g'amxo'rlik. Ya'ni sizni mahsulotingizni sotib olgan inson yoki o'sha sizni kursingizni sotib olgan insonga siz o'zingizni g'amxo'rligingizni qilishingiz kerak. Ya'ni u kutganidan ko'proq narsa berishingiz kerak. Bu degani 10 ming so'mlik narsa olsa, 20 ming so'mlik narsa degani emas. Bu shirin so'z bo'lishi mumkin, muomala bo'lishi mumkin, samimiylik bo'lishi mumkin. Ya'ni unga chiroyli muomalalarni qilganingizdan keyin u sizda doimiy saqlanib qolishi mumkin va u bilan g'amxo'rlik qilish uchun qayta unga qanaqadir eslatmalar, tabriklar yo'llab turishingiz mumkin. Demak, 5-inchisi bu tavsiya. Agar siz insonlarga haqiqatdan ham g'amxo'rlik qilib, ularga samimiy munosabatda bo'ladigan bo'lsangiz, ular sizni tavsiya qilishadi. Sizni deydi bitta o'quvchingiz tavsiya qildi, shu orqali keldim. Men 2018-yildan beri o'zim onlayn sohani ichida bo'ladigan bo'lsam, shu paytgacha juda ham ko'plab tajriba orttirdim, juda ham ko'plab psixologlar bilan, biznes egalari bilan, juda ko'plab ustozlardan ilm oldim. Faqatgina bu ilmlarni insonlarga berish uchun men
bularni to'pladim, yig'dim va men o'zimni o'sha 0 dan cho'qqigacha deb nomlangan kursimni yaratdim. Bu kursi yaratilishi 2022-yilda bo'lgan. 2022-yildan beri insonlarga o'zim ilmlarimni berib, maslahatlarimni berib kelyapman. Mana shu joyda mana shu 5 ta qoidaga amal qilganligim uchun bizda yaxshi natijalar bo'lgan. Agar siz ham o'zingizning biznesingizda yaxshi natijaga erishmoqchimisiz, mana shu 5 ta qoidaga amal qiling. Ushbu 5 ta qoidani to'liqroq versiyada bilishni xohlasangiz, bizni Telegram sahifamizga obuna bo'lsangiz, Telegram orqali biz juda ham ko'plab darslarimizni bepulga qo'yib berganmiz. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat.